Bu meman haligi anaqa ana u haligi o zaman adam xor bu shunday Hüsnü xotini o'lib beva qolgan. Uni xo'jaligi katta. Ha, oyoq-qo'li chaqqan ayol kerak. Ha, ro'zg'or ishi qiyin, erkak kishini qo'ldan nima ham kelardi, uy bekasi bo'lmasa. Yusi Vatinin yaxshi uy bekasi topilsa yo'q demasdi. O'zi ham qiynalib ketdi. Uylanardi. Vladimir Nikolayevich, bu yerga kel. Planetangda yana shunaqa gugurtdan topiladimi? Ha, topiladi. Agar seni yurtingga olib borib qo'ysak, qancha berasan? Qancha kerak o'zi? 2 ta to'la quti. 7 ta. 7 ta. Qo'lingda borini beraver. Men unga gravitsiya apa sotib olaman. Ha, yopishib qoldimi ko'zoynak? Buni sal qolva. Odoyi tamomsan. Tayyorgarligingni ko'raver. Qadimda senga taxta makintosh kiyizishadi. Duxovoy orkestr muzika chalib turadi. Lekin o'zing eshitmaysan.